حديث النور والصدق هو الداعي إلى الحق يجمعه البخاري ويهديه إلى الخلق هنا يا أمة الإسلام تجمعنا لخير كلام سبائك للبخاري مخلدة على الأيام حديث جوامع الكلم مذاق الشهد عند فمي سنفهمها ونحفظها وننقلها إلى الأمم لتنظر هذه الدنيا إلى أخلاقنا العليا إلى الإسلام منصفة وتصفو عندها الرؤيا لتنظر هذه الدنيا إلى أخلاقنا العليا إلى الإسلام منصفة وتصفو عندها الرؤيا سبائك للبخاري. İslom ijtimoiy aloqalarni tiklashga jiddiy ahamiyat bergan. Bu borada talay majburiyatlar va haq-huquqlar belgilab, ularga ajr-savoblar va'da qilgan. Toki jamiyatda qalblar ulfat bo'lsin va birodarchilik rishtalari mustahkam bog'lansin. Agar haqlar ado etilib, o'zaro aloqalar tiklansa, jamiyat bilagi kuchga to'ladi, binosi qad rostlaydi. Biz bugun Sahih Buxoriydan 3-ta bobni ochib, undan sizga 16-ta durdona tufaytamiz. Ular orqali haq huquqingizni tanishingiz va musulmon birodaringizga bo'lgan zimmangizdagi burchingizni bilib olishingiz mumkin. Sabaika lil Bukhari. Musulmonning haqlari bobi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar. Birortangiz toki o'ziga yaxshi ko'rgan narsani birodariga ham yaxshi ko'rmagunicha mukammal mu'min bo'lmaydi. Buxoriy rivoyati. Allohga hamd va sanolar, payg'ambarimizga salovat va salomlar bo'lsin. Islom ijtimoiy birlikka hamda musulmonlar o'zaro muhabbatli va do'st bo'lishga chaqiradigan dindir. Hatto musulmon kishi birodari uchun nimanidir yaxshi ko'rishi iymonning kamolotidan deb bilindi. Mu'min kishi birodariga yaxshilikni ravo ko'rmagunicha uning iymoni to'liq bo'lmaydi. Hatto birodari uchun xuddi o'ziga yaxshi ko'rganday yaxshi ko'rishi lozim. Birodariga chiroyli muomala qilishi, unga yaxshilikni ravo ko'rishi va yaxshi ishlarda unga ko'makdosh bo'lishi kerak. Ilohim, biz sendan seni va payg'ambaringni sevishni hamda barcha mu'minlarga yaxshilikni ravo ko'rishni so'raymiz. Abu Muso Ash'ariy radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mu'min mu'min uchun go'yo bir-birini tutib turadigan bino kabidir dedilar va barmoqlarini bir-biriga kirishtirdilar. Buxoriy rivoyati. Musulmon jamiyat o'zaro birdamlikda mustahkam qurilgan binoga o'xshaydi. Bino qad rostlashi uchun uning har bir g'ishti bir-biriga mahkam birikkan bo'lishi kerak. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Madinada aka-ukachilik pordevori uzra qad rostlagan musulmon jamiyatga asos solgan edilar. Bu jamiyatda tabaqachilik bo'lmagan. Boy bilan kambag'al, arab bilan ajam, oq bilan qora o'rtasida farq yo'q edi. Hamma barobar edi. Ular faqat taqvo bilan farqlanar edilar. Sahoba radhiyallohu anhum mana shunday oliy qadriyatlar asosida tarbiya topdilar. Bu jamiyatda arab habash bilan birga yurganini, boy kambag'alni qo'llab-quvvatlaganini ko'rishimiz mumkin. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam mu'minni mustahkam binoning bir g'ishtiga o'xshatdilar. Zero g'ishtlar bir-birisiz hech narsa yaramaydi. Pishiq, puxta qurilgan g'ishtlari bir-birini mahkam tutib turgan bino esa kuchli shamol va bo'ronlarga chidamli bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam barmoqlarini bir-biriga biriktirdilar. Aytgan so'zlarini harakat bilan oydinlashtirish uchun u zot shunday ishora qildilar. Zero misol bilan aytilgan so'z zihnda mustahkamroq o'rnashadi. Oyisha radhiyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar. Ruhlar jamlangan askarlardir. Ulardan bir-birini taniganlari do'stlashadi
tanımaganları kelişe almaydı. Buxoriy rivoyati. Muhim haqiqatlardan biri shuki, ruhlar tanalardan oldin yaratilgan. Ular do'stlashadigan va ixtiloflashadigan tabiatga ega. Ular urushda yuzma-yuz kelgan askarlar kabidir. Bu ruhlar tanalarga kiritilganidan keyin dunyoda ham bir-biriga yo'liqsa, ilk yaralishida berilgan tabiatga binoan yo bir-biri bilan do'stlashadi yoki chiqisha olmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ruhlar jamlangan askarlardir dedilar. Ulardan bir-birini tanigani do'stlashadi, tanimagani esa xiloflashadi. Masalan, solih kishi o'ziga o'xshagan solihlarni yoqtiradi. Fosiq esa o'ziga o'xshaganlari bilan ulfat bo'ladi. Har ikki toifa bir-birini yomon ko'radi. Demak, ruhlar yaxshilik yoki yomonlik ustiga qurilgan aniq sababga ko'ra do'stlashadi. Ya'ni, bir-biriga mos kelsa do'stlashadi. Mos kelmasa, kelisha olmaydi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Musulmonning musulmon zimmasida 5 ta haqqi bor. Salomiga alik olishi, kasal bo'lsa borib ko'rishi, tobuti ortidan borishi, chaqirilgan yerga borishi va aksa ursa javob qilishi. Buxoriy rivoyati. Islom dini musulmon uchun musulmon birodar zimmasiga bir necha majburiyatlar tayin etdi. Ularning ayrimlari vojib, ayrimlari sunnatdir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bu hadisda majburiyatlardan ayrimlarini bayon etdilar. Musulmonning musulmon zimmasida 5 ta haqqi bor dedilar va quyidagilarni sanab o'tdilar. Birodar salom bersa, salomiga undan afzalroq so'z bilan alik olishi yoki aynan salomiga yarasha javob qaytarishi. Kasal bo'lsa ziyoratiga borishi. Vafot etgandan so'ng janozasiga qatnashish. Mehmondorchilik yoki to'y dasturxoniga chaqirsa, taklifini qabul qilish. Aksa urib alhamdulillah desa, yarhamukalloh deb javob berish. Bu haqlar faqat siz tanigan musulmonlar uchun emas, tanimagan musulmonlar uchun ham taalluqlidir. Dinimiz naqadar ulug' din. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Kim birodarining hojatini ravo qilsa, Alloh ham uning hojatini ravo qiladi. Kim musulmondan bir qayg'uni ketkazsa, Alloh undan qiyomat kuni bir qayg'uni ketkazadi. Kim bir musulmonning aybini yashirsa, Alloh qiyomat kuni uning ham aybini yashiradi. Buxoriy rivoyati. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: Kim birodarining hojatini ravo qilsa, Alloh ham uning hojatini ravo qiladi dedilar. Ya'ni kim musulmon birodarining hojatini o'tash uchun sa'y harakat qilar ekan, Alloh taolo uning o'ziga ham madad berib, hojati o'talishini osonlashtirib qo'yadi. Kim birodaridan moddiy yoki ma'naviy biror qayg'uni ketkazishda ko'maklashar ekan, o'zi qayg'ulardan xalos bo'lishga eng muhtoj bo'lgan qiyomat kunida Alloh taolo uning ham qayg'ulardan birini artib qo'yadi. Kim musulmon birodarining toyilganini ko'rsa, ya'ni gunoh yoki biron ayb ish qilganini bilsa, uni yashirib, yolg'iz o'ziga nasihat qilsa, uni el oldida sharmanda qilmasa, Alloh taolo qiyomat kuni uning ham gunohlarini yashiradi. Dinimizning maqsadlari naqadar go'zal, olamlar Rabbisi naqadar marhamatli zot. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Bir-biringizning siringizni bilishga urinmang. Josuslik qilmang. Savdoda aldamang. Hasad qilmang va bir-biringizga achchiq qilib yuz o'girmang. Ey Allohning bandalari, aka-uka bo'ling. Buxoriy rivoyati. Islom musulmonlarga bir-birlarini hurmat qilishni vojib qildi. Ixtilof, nizo va haqlarni poymol etishga olib boradigan eshiklarni berkitdi. Shuning uchun ham Nabiy sallallohu alayhi va sallam ashoblariga ayrim ishlarni taqiqlab, jumladan bir-biringizni sirini bilishga urinmang dedilar. Ya'ni
odamlarning ahvollaridan xufyona boxabar bo'lishga intilmang. Josuslik qilmang, ya'ni odamlarning ayblarini izlab ortidan kuzatmanglar. Savdoda aldamanglar, ya'ni savdo sotiq ishlarida yolg'on va aldov yo'llar bilan bir-biringizni haqqini urib qolishga harakat qilmanglar. Hasad qilmanglar, ya'ni birodaringizga berilgan ne'matni zavol topishini umid qilmanglar. So'ng bir-biringizga achchiq qilib yuz o'girmanglar dedilar. Ya'ni ba'zilaringiz ba'zilaringizni yomon ko'rib, bir-biriga orqa o'girmasin, teskari bo'lmasin va birodarlikni tark etmasin. Ey Allohning bandalari, aka-uka bo'linglar. Ya'ni musulmon kishi birodarining haqlarini ado etish, unga yomonlik qilmaslik va uning obro'sini himoya qilish kabi amallar bilan u bilan aka-ukachilik qilishi nazarda tutilmoqda. Parvardigor, bizni va bizdan oldin o'tgan birodarlarimizni mag'firat qil. Ey olamlar Rabbi, qalbimizda mu'minlar uchun gina ko'tarat qoldirma. Salom berish va izn so'rash bobi. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Bir kishi payg'ambar sollallohu alayhi va sallamdan islomda eng yaxshi amal nima deb so'radi. U zot taom yedirishing va tanigan u tanimaganingga salom berishing dedilar. Buxoriy rivoyati. Alloh taoloning bandalarga ko'rsatgan marhamatidanki musulmon kishi birodariga qiladigan yaxshiliklarni eng afzal amallar qilib belgiladi. Hadisda aytilgan odam payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan islom rukunlaridan keyin dinda eng afzal va eng foydali sanalgan amal haqida so'raganida Nabiy sollallohu alayhi vasallam taom yedirishing deb javob berdilar. Bundan murod kambag'allarga turli sadaqalar berish, mehmonga izzat-ikrom ko'rsatish, odamlarga ziyofat berish va boshqa xayriya amallardir. Ikkinchi amal esa taniganu tanimagan musulmonlarga salom berishdir. Salomni keng yoyish qalblarni ulfat qiladi. Musulmonlar o'rtasida muhabbat paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam taom berish bilan salomni keng yoyishni bir o'rinda zikr qilishlariga sabab shuki, bu ikki amal bilan ihsonning ikki turi til va qul bilan qilinadigan yaxshilik jam bo'ladi. Fil bilan yaxshilik qilishga taom yedirish, so'zga oid yaxshilikka salom berish kiradi. Bu ikkisi bilan yaxshilik mukammal bo'ladi. Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Kichik kattaga, yurgan o'tirganga, ozchilik ko'pchilikka salom beradi. Buxoriy rivoyati. Salom eng afzal ibodatlardandir. Chunki salom bilan musulmonlar orasida do'stona munosabat yoyiladi. Salomning ma'nosi salom berilgan shaxsga sihat-salomatlik, rahmat va baraka tilashdir. Islom salomga avvalo kimlar haqli ekanini bayon qildi. Bunda yosh, son va birinchilikni ham e'tiborga oldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kichik kattaga salom beradi dedilar. Chunki kattaning hurmati bor. Yurgan o'tirganga salom beradi. Yurgan o'tirgandan kichik bo'ladimi yo kattami farqi yo'q. Chunki o'tiruvchi bu joyga undan avval kelgan. Ozchilik ko'pchilikka salom beradi. Chunki ko'pchilik ozchilikdan ko'proq haqqa ega sanaladi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam barcha ishda buyurgan kamtarlik shu qoidaga binoan ro'yobga chiqadi. Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Ulov mingan kishi piyodaga, piyoda o'tirganga salom beradi. Buxoriy rivoyati. Salomlashishda ikki tarafning holati e'tiborga olinadi. Masalan, ot ulov yoki mashina mingan kishi piyoda ketayotgan odamga salom beradi. Chunki ulov mingan odam tepada turgan hisoblanadi. Shuning uchun u musulmon birodarga xokisorlik ko'rsatishi kerak bo'ladi. Shunday qilsa, birodarining muhabbatini qozonadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam piyoda o'tirganga salom beradi dedilar. Chunki o'tirgan odamga oldidan o'tayotgan ko'p odamlarni rioya qilish mashaqqat tug'dirishi mumkin. Biroq o'tirgan odam yurganga, yurgan ulov mingganga, katta kichikka salom bersa ham bo'laveradi. Bu ishi bilan
birinchi bo'lib salom berish savobini qozonadi, ammo sunnatni tatbiq qilish afzal sanaladi. Azizlar, salomlashish haq huquqlarini shu darajada muhofaza etgan va shu tarzda batafsil bayon qilgan islomdan boshqa biror dinni bilasizlarmi? Ilohim, bizni musulmonlardan qilganing uchun senga cheksiz hamd va sanolar bo'lsin. Abu Ayyub Ansori radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Musulmon kishi birodaridan 3 kundan ortiq arazlab yurishi halol emas. Yo'lda bir-biriga duch kelib qolsa, bir-biridan yuz burib ketadi. Ularning yaxshisi birinchi bo'lib salom berganidir." Buxoriy rivoyati. Hayot ixtilof va kelishmovchiliklardan xoli emas. Bunday holat musulmonlar orasida ham uchrab turadi. Lekin islom nizoning uzoq davom ettirishga yo'l qo'ymaydi. Asablar tinchlanib, qalb kirlardan tozalagunga qadar muhlat beradi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam musulmon kishi musulmon birodari bilan 3 kundan ortiq arazlashib yurishi mumkin emasligi haqida ogohlantirdilar. Bora-bora bu xusumat bir-birini ko'rganda yo'l bermaslik, suhbatlashmaslik, ziyorat qilmaslik va telefonda gaplashmaslik kabi ishlarga olib boradi. Xatokor kim bo'lishdan qat'iy nazar, 3 kun o'tgandan keyin ham bu holatda davom etish joiz emas. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ularni yarashishga chorlab, ularning yaxshisi birinchi bo'lib salom berganidir dedilar. Ya'ni, ikkalasining afzali yarashishga birinchi qadam qo'ygan birodariga salom bergan kishidir. Chunki bu ishi bilan shaytonni yengadi va havoyi nafsi ustidan g'olib bo'ladi. Agar siz bilan birodaringiz o'rtasida nizo chiqib qolguday bo'lsa, birinchi bo'lib yarashishga siz shoshiling. Ana shunda ulkan fazilatni qo'lga kiritasiz. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Agar biringiz 3 marta izn so'rasa-yu, unga izn berilmasa, ortiga qaytib ketsin." Buxoriy rivoyati. Ansorlar to'planib o'tirganida Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu bizovta holatda kirib keldi. Undan nima gap deb so'rashdi. Abu Musa ularga Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu uni chaqirganini, uyiga kelib 3 marta izn so'raganida esa izn berilmaganini, keyin ortga qaytib ketganini aytib berdi. Keyinroq Umar radhiyallohu anhu undan "Nega bizni ziyorat qilmay qo'yding?" deb so'radi. Abu Musa bunday deb javob berdi: "Uyingizga kelib, eshingiz oldida 3 marta salom berdim. Hech kim menga javob qilmadi. Keyin qaytib ketdim." Darhaqiqat Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam, "Agar biringiz 3 marta izn so'rasa-yu, unga izn berilmasa, ortiga qaytib ketsin" deganlar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ilgari bu hadisni eshitmagan ekan. Shu bois Abu Musoga, "Aytgan gapingga hujjat olib kelasan, yo'qsa ta'ziringni beraman" dedi. Ya'ni uraman seni dedi. Shunda Abu Said al-Xudri o'rnidan turib, Abu Musa aytgan gapni to'g'ri ekaniga guvohlik berdi. Bu hadis azizlar bizga birovning uyiga kirish odobini ta'lim bermoqda. Ba'zi ulamolar bunday degan: birinchi so'ralgan izn ogohlantirish uchun, ikkinchisi o'zini tanitish uchun, uchinchisi uy egasiga ruxsat berish yoki bermaslik ixtiyorini topshirish uchundir. Ruxsat berilmasa, ortga qaytib ketish qalbni pok saqlaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bunday deydi: "Agar sizlarga qaytinglar deyilsa, qaytib ketinglar. Qaytib ketishingiz sizlar uchun yaxshiroqdir." Sahl ibn Sa'd Sa'idiy radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Izn so'rash ko'z tushib qolmasligi uchun joriy etilgandir." Buxoriy rivoyati. Bir kishi Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning uylariga kelib, eshik tirqichidan mo'ralay boshladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning qo'llarida tayoqcha bor edi. U bilan boshlarini qashiradilar. Haligi odamning qilgan ishidan g'azablanib, unga bunday dedilar: "Agar qarayotganingni ko'rganimda edi, shuni ko'zingga tiqib olgan bo'lar edim." So'ng u odamga izn so'rash zaruratini tushuntirib, izn so'rash
ko'z tushib qolmasligi uchun joriy qilingan dedilar. Ya'ni musulmon kishi nomahramga ko'zi tushmasligi yoki xonadon egasi ko'rinishini istamagan narsani ko'rib qolmasligi uchun Alloh taolo izn so'rash odobini joriy etdi. Chunki uylarning ham avrat joylari bo'ladi. Musulmonning hurmati bobi. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu modan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar. Musulmonlar uning tilidan va qo'lidan salomat bo'lgan kishi chin musulmondir. Buxoriy rivoyati. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam musulmon musulmonlar uning tilidan salomat bo'lgan kishidir dedilar. Ya'ni iymoni va dini mukammal bo'lgan musulmon Allohning roziligini umid qilgan holda odamlar bilan chiroyli muomalada bo'ladi. Komil musulmon insonlarning huquqlarini muhofaza qiladi. Ularga ozor yetkazishdan o'zini tiyadi. Din yaxshi muomala qilishdan iborat ekanini his etib, odamlarga chiroyli muomala qiladi. Komil musulmon birovga tili yoki qo'li bilan ozor bermaydi. Ha, islom odamlar o'rtasidagi ijtimoiy aloqalarni mustahkamlash va jamiyatni parchalab yuboradigan omillardan saqlash maqsadida insonlarga ozor berishni man etgan. Abu Muso Ash'ari radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Kim bizga qarshi qurol ko'tarsa, bizdan emas." Buxoriy rivoyati. Modomiki payg'ambar sallallohu alayhi va sallam musulmonlarni qo'rqitishdan qaytarar ekanlar, ularga qarshi qurol ko'tarishga nima deysiz? Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Kim qurol ko'tarsa, ya'ni kim musulmonlarni talantaroj qilish, o'ldirish yoki qo'rqitish maqsadida qurol ko'tarsa, u bizdan emas." Ya'ni u odam payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sunnatiga amal qilmagan bo'ladi. Hidoyat yo'lidan yurmagan kimsadir. U zotning yo'llari musulmonning himoya qilish, tinchligini saqlash va qay ko'rinishda bo'lmasin, unga yomonlik qilmaslikka chaqiradi. Chunki bu Alloh azza va jalla harom qilgan fasoddan sanaladi. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu modan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Mu'min modomiki harom qon to'kmas ekan, dinida kengchilikda bo'ladi." Buxoriy rivoyati. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday ta'kidlamoqdilar: "Agar mu'min biror gunohga qo'l ursa, undan albatta qutulish yo'li topiladi. U hali ham Allohning rahmati va fazl va marhamatiga erishishni umid qilsa bo'ladi. Lekin u Alloh harom qilgan jonni o'ldirsa, o'ziga qiyin qilib qo'ygan bo'ladi. Najot yo'llari torayadi va Allohning azobiga loyiq bo'lib qoladi." Alloh taolodan afiyat so'raymiz. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Allohdan o'zga iloh yo'q va meni Allohning haq payg'ambari deb guvohlik bergan musulmonning qoni halol bo'lmaydi. Faqat 3 narsaning biri bilangina halol bo'ladi. Odam o'ldirgan bo'lsa, uylangan bo'la turib zina qilgan bo'lsa, dindan chiqib jamoatni tark qilgan bo'lsa." Buxoriy rivoyati. Musulmonning qonini to'kish eng ulkan harom ishlardandir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam: "Allohdan o'zga iloh yo'q va meni Allohning haq payg'ambari deb guvohlik bergan musulmonning qoni halol bo'lmaydi" deyaptilar. Demak, ikki shahodatni aytgan kishini o'ldirish harom bo'ladi. Uning qonini to'kib bo'lmaydi. Faqat 3 narsadan birini qilsa, qoni halolga aylanadi. Birinchisi, birovning joniga tajovuz qilib, qasddan begunoh odamni o'ldirsa, bu holatda uni qasos uchun o'ldiriladi. Ikkinchisi, birovning nomusiga tajovuz qilib zinoga qo'l ursa, Alloh unga uylanish ne'matini bergandan keyin ham shu ishni qilgan bo'lsa, u odam o'ldiriladi. Uchinchisi, dinga tajovuz etib, mu'minlar tutgan yo'ldan voz kechsa,
musulmonlar jamoatidan ajralsa va olamlar Rabbining diniga qarshi chiqsa, o'ldiriladi. Bu uch toifa odam katta gunohlarga qo'l urgan bo'ladi. Ularni qatl etish bilan din, jon va nomus saqlanib qoladi. Bugun shu duru gavharlar bilan kifoyalanamiz. Kelgusi suhbatimizda Allohning izniyle yana qimmatbaho xazinalar va foydali ilmlardan bahramand bo'lishda davom etamiz. Allohga hamd va sanolar. Payg'ambarimizga, oilalarga va ashablariga salavat va salomlar bo'lsin. Sahihu kana muktamila li kulli din mushtamilan ahata al-ilma ajma'ahu wa damma al-qawla wal-amala ilayka sabaika adh-dhahabi hadithan laysa bil-kadhibi كلام نبينا الغالي شفيع الخلق خير نبي إليك سبائك الذهبي حديثا ليس بالكذب كلام نبينا الغالي شفيع الخلق خير نبي سبائك للبخاري.